Qilib yuragimga beribsalar jazo, azob, azob. Sen chiroyli qiz eding, sen chiroyli kularding, sal xunukroq bo'lsayding, o'zimniki bo'larding, ey, o'zimniki. Lolazorga lolaxon chiqmish bugun, toza dildan kuylabon chiqmish bugun. Assalomu alaykum, hurmatli vatandoshlar, hurmatli yurtdoshlar, hurmatli san'at ixlosmandlari, aka ukalar, opa singillar. Sizlarni mana shunaqa Ramazon kunlarida juda ko'p bayramlarimizni nishonlashimiz, bu judayam katta baxt deb o'ylayman. Hammalaringga tinchlik, xotirjamlik tilayman. Salomat bo'linglar, umrlaring uzoq bo'lsin. Musofirda yurgan do'stlarimizni islom oilasini bag'riga yetib kelishini judayam xohlaymiz. Salomat bo'linglar, to'ylar qilinglar, to'ylarda kelib xizmatlar qilaylik. Salomat bo'linglar, borlaringga shukur. Hurmat bilan, Elorbek Semirov.